Assalomu alaykum, azizlarim. Mana, yana sizlarga navbatdagi buyurtmani to'qish jarayonini ko'rsatib o'tmoqchiman. Yana o'sha ayollar nimchasini to'qish bilan ovoraman. Bu yil judayam ko'p to'qidim, xabaringlar bor bu nimchadan. Bu safargi nimchani Gazel Natura Merinos ipidan to'qiyapman, ya'ni 100% шерсть, qizlar. Ushlaganinglarda ham judayam mayin, qo'lga yoqimli. Bu ipimizni 50 grammda 65 metr bo'ladi. Tarkibini aytib o'tdim, 100% шерсть. Qichitmaydi. Mana shunaqa mayin, qo'lga yoqimli. Rang nomerini agar bilmoqchi bo'lsanglar, rang nomeri 8308. Qizlar, sizlar ham shunaqa nimchalardan buyurtma bermoqchi bo'lsanglar, oldinroq yozdirib qo'yinglar, chunki navbatinglar kelguncha biroz vaqt o'tishi mumkin, kutib qolishinglar mumkin.